بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, aziz dindoshlar, yurtdoshlar, siz azizlar bilan bugun o'ta bir muhim mavzu haqida suhbat qilmoqchimiz. Bu mavzu bugun jamiyatimiz uchun zarur, azizlar. Bu mavzu yetimlar haqida gaplashamiz. Ha, azizlar, qaysi jamiyatda yashar ekanmiz, afsuski, yetim bo'ladi. Qaysi jamiyatda yashar ekan, ota-onadan erta judo bo'lishlik bo'ladi. Ammo bu narsani bir necha asrlar muqaddam o'zi dinimiz o'rgatib ketdi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamni hadislari bor, Imom Buxoriyda keladi. Aytadilarki, yetimni qaramog'iga olgan odam men bilan jannatda mana bundaymiz dedilarda, ko'rsatkich va o'rta barmoqlariga ishora qilib, orasini sal ochib qo'ydilar. Ya'ni jannatda men bilan mana shunday turadi deb ikki barmog'ini bir-biriga yaqinlashtirdilar. Yetimni qaramog'iga olish degani uni tarbiyalash, yedirib ichirish, kiydirish va agar mol mulki bo'lsa, uni ko'paytirishdir. Bordiyu mol mulki bo'lmasa, unga Alloh taoloning roziligini istab infoq, ehson qilinadi, azizlar. Rasulimiz alayhissalotu vassalam yana aytadilar: Kimda kim musulmonlar orasidagi yetimni o'z taomi va ichimligiga, ya'ni qaramog'iga olsa, mabodo kechirilmaydigan gunoh qilmas ekan, ya'ni shirk yoki kufr keltirmagan bo'lsa, Alloh uni jannatga albatta kiritadi dedilar. Termiziy rivoyat. Qarang, Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda Rasulimiz alayhissalom aytadilar: Men jannat eshigini birinchi bo'lib ochuvchi shaxsman, faqat bir ayol mendan ildamroq ekanini ko'raman. Undan sen kimsan deb so'rayman. U men yetimlarimga qarab o'tirgan ayolman deydi. Abu Ya'lo rivoyat. Ha, yetimga qaragan jannatga birinchi kirishga haqliman deydigan ekan. Shuning uchun ham, azizlar, yetimga mehribon bo'lish kerak. Murg'ak qalblar, azizlar. Ularga yaxshilik qilish kerak. Ularni ko'nglini olish kerak. Bir kuni bir kishi payg'ambarimiz alayhissalomning oldilariga kelib, o'zini qalbini qattiqligidan shikoyat qildi. Bir xilgi odamlar bor-ku, azizlar, juda qalbi qattiq bo'ladi. Bir xilgilar aytadiki, meni ko'zimdan yosh chiqmaydi deydi. Hech yig'lamayman deydi. Bir xilgisi juda ham qalbi qattiq bo'ladi. Shunaqa odam bo'lar ekanda, o'shunday odam kelib payg'ambarimiz alayhissalomga shikoyat qildi-da, shunda payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, yetimni boshini sila dedilar. Miskinga taom ber dedilar. Ahmad rivoyati, sahih hadis. Qalbi qattiq odam borib ne yetimni boshini silasa, miskinlarga taom bersa, qalbi yumshar ekan. Ammo yetimni haqqiga xiyonat qilib qo'ysa-chi, azizlar, bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bu juda katta gunoh. Alloh Qur'onda aytadi, astaizu billah. Innal ladina ya'kuluna amvalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara va sayaslawna sa'ira. Sadaqallohul azim. Alloh aytyapti. Albatta yetimlarni molini zulm bilan yeydiganlar qorinlariga faqat olovni solgan bo'ladilar va ular do'zaxga kiritiladi dedilar. Yetimni molini yeganda u qorniga olov cho'g' solgan bo'ladi, cho'g', o't solyapti va uni boradigan joyi do'zax bo'ladi, azizlar. Boshqa oyatda aytadi Alloh taolo: "Va la taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda." Yetimni moliga faqat yaxshilik yo'lidan tashqari yaqinlashmang. Unga teginchilik qilmang, ya'ni haqqini yemang, to u balog'atga yetguncha. Mabodo o'tib ketdi, bir ota-ona uni bolasini mablag'lari bilan qolsa, uni bir qaramog'iga olgan amaki boshqalari yeb qo'ymasin deyapti. Ba'zan shunaqa bo'lyapti-da, kichkina sag'irlar qolsa, kattalarga qolyapti-da, keyin go'yoki ularga qaragan bo'lib, uni ota-onasidan qolgan mol mulkini o'ziniki qilib o'zlashtirib olyapti. Mana shular ichiga olovni solyapti-da. Shuning uchun yetimni haqqini yeyishlikdan ehtiyot bo'lishlik, ularga zulm qilishlikdan ehtiyot bo'lishlik kerak. Yaxshisi ularga mehribonchilik qilaylik. Biz o'zimiz bilmagan holda shu ishni qilib qo'yamiz. Ko'pchilik aytishi mumkin, ha, men yetimni haqqini yemayman. Birodarlar, bir qaraylik atrofimizga. Mahallamizda o'lim bo'ldi. Bir inson olamdan o'tdi. Taqdir ekan. Janozaga kirdik, ha, ta'ziya bildirdik. Qarasak, yetim bolalari bor. Undan qolgan moli dunyo hali yetimlar haqqi taqsim bo'lmagan, ularga e'tibor bo'lmagan. Endi ozgina kun o'tib, bir kun, 2 kun, 3 kun o'tgandan keyin o'sha uyga dasturxon solib sizni chaqirsa kiryapsiz. Yetimni haqqini yeb chiqyapsiz. Hech kim so'rayaptimi? Kim so'rayapti? Ey birodarlar, bu kim pulidan qilyapsiz? Bu yetimni haqqi ekan. Yo'q bunaqa narsa, azizlar. Undan ko'ra o'sha o'lim bo'lgan xonadonga yordam bersak-chi. Men bir janozaga borgan edim. Janozaga borib janozasini o'qidim. Men unda imom edim. Bir xonadonga taklif qilishdi, borib janozasini o'qidim. Bir ota olamdan o'tibdi, yosh yigit ekan. Ey afsus, go'daklari qopti-da dedim. 4-5 ta bola qolgan. Hali kattasi ham balog'atga yetmagan. Oradan bir qancha kun o'tib yana o'sha xonadonga janozaga bordim. Endi bu safar bu bolalarni onasi o'tibdi. Go'daklar. Bu ne ko'rgilikki, go'dak bolalar yetim qolibdi dedim. Ko'zimga yosh keldi. Janozasini o'qidim. O'sha mahallada hammasiga aytdim, mauiza qildim. Ey mahalla ahllari, bularni yaqinlari bormi, qarindoshlari bormi? Qarangki, hech kimi yo'q. Men keyin juda qattiq mauiza qildim. Endi qarang. O'sha mahalladan kattalari meni oldimga kelib, siz tunov kuni bizni mahallamizga keldingiz, yetim bolalarni ota onasini janozasida turib juda qattiq gapirdingiz, ta'sirlandik domla. Biz shunday ta'sirlandikki, mahallada hammamiz pul to'plab, birimiz qo'y oldik, birimiz guruch oldik, birimiz u oldik, birimiz bu oldik. O'sha yetimni ota onasini ehsonini uyiga kirib o'tkazib berdik. Qarab turibmanda, subhanalloh, astag'firulloh. Sizlar umuman mana gapimni tushunmabsizlar-ku. Shariatning gapini tushunmabsizlar. To'g'ri, yetimni molini yemabsizlar. Lekin yetimni uyini choyxona, oshxona o'rnida foydalanibsizlar-da. Pul to'plab, mablag'lar o'zingiz sarflab, ularni uyiga kirib osh yeb chiqibsiz. Ey azizlar, yemang buni, bering edi. O'sha olgan qo'yingizni o'sha yetim bolalarga bering edi. O'sha oshni ularga qilib bering edi. Yetimi bo'lgan, otasidan ayrilgan, onasidan ayrilgan xonadonga kirib 3 qilasan, 20 qilasan, 40 qilasan, yana bundoq qilasan. Dunyoni sarf xarajatini qildirgandan ko'ra mahalla to'planib bu bolalar yetim bo'lib qoldi, sag'irlari qoldi yoki bo'lmasa bir beva ayol qoldi. Mana shu bolalarni katta qilish jamiyatni, bizni mahallani burchi. Bularni endi maktabi nima bo'lyapti, o'qishi nima bo'lyapti, tarbiyasi nima bo'lyapti deyishlik bizni vazifamiz-ku, azizlar. To'xtataylik bunaqa narsalarni. Bunday bid'at va xurofatlarning eng yomoni dinni nomidan qilish. Din, islom yetim haqqini yeyishlikka hech qachon buyurmagan, buyurmaydi ham. Kim yesa harom yebdi. Yemasin. Yetimni boshini siling, qalbingiz yumshasin, azizlar. O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi qaror qabul qildik. Men bu qarorga imzo qo'yib butun masjidlarda imomlarga yetkazdim. O'zbekiston musulmonlari idorasi tizimi janoza uchun haq olmaydi. Butun musulmonlarga iltimos qilaman, janoza uchun haq bermang, na masjidga, na imomga. Uni haqqini Alloh berib qo'ygan. Janozasini o'qish bizning vazifamiz. Ahli ilmni, imomni vazifasi janozani o'qish. Bermang. Agar kim pul so'rasa, o'rtakashlik qilsa, u xiyonat qilibdi. Lekin hech qaysi domla janozaga pul so'ramaydi, azizlar. Payg'ambarimiz alayhissalom kim janozada ishtirok etsa, unga bir qirot savob beriladi deganlar. Bir qirot nima degani deyodilar, Uhud tog'i dedilar. Janoza o'qib qo'ygani uchun Alloh haqqini beryapti bitta Uhud tog'achalik savobni. Uhud tog'i. Tamom, haqqini oldi u odam. Siz u savobni arzimagan pulga almashtirmang. O'sha bir odam olamdan o'tsa, uni kafanlash, uni yuvish, uni janozasini o'qish, uni dafn qilish u bizning vazifamiz. Mayli kimdir ehson qilsin, qodir bo'lsa-da. O'tib ketgan ota-onam uchun deb farzandlar o'ziga tinch, boy, badavlat bo'lsa, kambag'al, yetim, yesirlarga ehson qilib bersin. Lekin o'zi muhtoj bo'lib tursa, o'zi boshiga musibat tushib tursa, azizlar, qanday qilib buni kirib ovqatini yeymiz? Qanday o'tadi o'sha ovqat? To'xtatish kerak bunaqa narsalarni. Qachongacha davom etadi? Yetimni molini yegan ichiga olov solibdi deyapti oyatda. Men o'ylaymanki, buni eshitgan odam yetimni haqqini yeyishdan qo'rqish kerak. Yetim parvar bo'laylik, azizlar. Musibat xonalarga yordam beraylik. Bizda odat bor, to'y bo'lsa to'yona berib, o'lim bo'lsa yeb chiqadi. Aslida to'yga borganda u to'qligi uchun, bemalol uchun qilyapti, tayyorlanib qilyapti, lekin o'lim so'ramasdan keladi. O'lim qachon kelishini bilmaydi. To'yga borsa yeb kelsin, o'limga borsa berib kelsin. Mana bu musulmonni shiori. Musibat yetgan odamni musibatiga sherik bo'ling, ta'ziya izhor qiling, duo qiling, uni haqqini yemang. Lekin to'g'ri tushuning, man ehson qilish Alloh uchun dasturxon yozishga qarshi emasman. Dinimiz, mazhabimiz bunga qarshi emas. Buni gapirayotganim, bu narsalarni majburlikka olib qo'yyapti hozir. Majbursan deyapti. Yo'q, majburlik yo'q azizlar. Ehson, sadaqa faqat ixtiyoriy imkoniyatdan kelib chiqiladigan sadaqa. Qodir bo'lsa, boy bo'lsa, yetim yesir, beva bechora, kambag'allarni chaqirib dasturxon solib ehson qilsin. Ammo u ham yetimda haqqidan bo'lmasin. Lekin o'zi kambag'al bo'lsa, o'zi otasidan ayrilib turgan bo'lsa, o'zi onasidan ayrilib turgan bo'lsa, o'zi musibatda turgan bo'lsa, bechora qarz havola olib ehson qilishlik qayerda yozibdi? Shu ham ehsonmi? Qo'ying bu narsani azizlar. Undan ko'ra musibat bo'lib turgan odamlarga muruvvat qilaylik. Kim boy bo'lsa, badavlat bo'lsa, otam uchun, onam uchun men ehson qilaman desa, Alloh ehsonini qabul qilsin. Agar sag'ira bolalari, sag'ira ukalari bo'lsa, ularni molidan emas, o'zini molidan qilsin. Shunda ham maxsus bir kunni belgilamasdan, qachon imkoni bo'lganda ehson qilsin, ammo shu ehsoniga haqdorlarni chaqirsin. Haqdorlar kim edi? Kambag'al, beva bechoralar edi. Ana o'shalarga oshini bersin, ovqatini bersin, duosini olsin. Ana o'sha duolar mustajab. Alloh hammamizni qalbimizni yumshatsin, yetimparvar qilsin azizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.